Damas so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. Damas so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Damas so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Hop, akalar mana 1997-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana ekan, ko'rib turmiz holatlarini. Mana akalar yana Damas so'raganlarga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Damas so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Bora avtomobilda 233 ming yurgan. O'rganamiz. Mana metallarimizdan zapas balonimizdan turibdi. Motorlarda kamchilik yo'qmi? Yo'q. Hammasi joyida. Narx qancha bo'lyapti? 50 ming so'rayapti bir metr. 50 mingdan so'rayapti yuringiz. O'zi qancha qo'ygansiz? 55 deyapti. 55 mingdan narx qo'yishgan. Variantiga ham to'g'ri kelsak bo'ladimi? Variant 15 kundan bo'lsa 20 kun. Ha, ozroq muddat bo'lsa kelsa bo'ladi. Uni uzoq muddatga yo'q. Telefon nomeri aytib qo'ying. 99lik 99 kodi bilan 570 83 89 39. Qayerdagi edi? Shorchi tumani avtomashinasi. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. Taksi uchun sharaq qilib bo'yalgan. Salon eshigi ochgan ko'ramiz. Eshik ochganimizda patsetkalar bor, past politsiya hammasi bor, bari ham bor. Radiyimiz 278 000 km masofani. Ichki filtrlarni yonida qizildan tayyor metan. Tayyor metan mana ekan. 75 talik metan. 75 talik metani bor. Sariq bo'yasi toza. Toza. Ha, taksi uchun sariq bo'yalgan. Ha, taksi uchun. Strashni hech qanday udar bo'lmagan. Suyagi butun. Aha. Narx qancha bilam? 30 deyapmiz, kelishamiz. 30 million narx qo'yib kelsa bo'ladi. Variantiga ham kelsa bo'ladi. Yo'q, naqdga. Naqdga bo'lsa kelsa bo'ladi. Kreditga Damas bor, o'sha Damasni qilamiz. Aha. Pulni yopish kerak-da. O'shaning uchun sotilyapti. Telefon nomeri aytib qo'ying. 93lik 93 kodi bilan 674 7667 7667 Jarrog'on. Yo'q, 7667. 7667 Jarrog'on deysizmi? Yo'q, Termiz tuman. Termiz tumanmi? Namuna avtomashinasi. Damas so'ragan obunachilarimizga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Damas mana.
narxi 45 a. 45 dan ham ozroq ozicha tushib bersa bo'ladi. Faqat narxga telefon nomer aytib qo'ying. 94 qoida bilan 517 64 60 raqamlar. Damas so'ragan obunachilarimiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Holatdan yaxshi holatda. Ellik milyon narx qo'ysa, variant varmi to? Yo'q. Ha, faqat. Kraskasi qanday endi? O'zining kraskasi bor. Radnoy, ha? Radnoy kraskasi 4 avtomobil. Variantiga bo'lmaydi dedingiz, faqat narxga dedingiz. Savdosi qancha bo'lib turibdi? Savdol bo'lay endi. Ha, endi chiqqanmi? Endi. Ya qancha o'tib kelsak bo'ladi, to'g'a telefon qilsak endi. Qolishlarga bo'lib qoladi. 40-45 atrofida telefon qilsa bo'ladi. Telefon nomerini aytib qo'ying to. Nechilik? 97 lik. 226. 95 95. Xo'p, akalar, mana 1997 yilda ishlab chiqarilgan Damas mana ekan, ko'rib turibsiz holatlarini. Hech qayerda 96 deysizmi? 96 ekan yili. Hech qayerda kamchiligi yo'q deyishdi akalarimiz. Zadniy muslar hammasi chiqilgan motorlar. Hop, temir metani ham bor. Hop, orqa anaki balonlarimiz holati yaxshi holatda turibdi. Olib chiqol hammasi zo'r anaki. Chiqollar ham hali yangisidan qo'yildi. Tom qismlarini ko'rsatamiz. Hech qayerda zira tom qo'ygan joylarimiz yo'q. Hammasi yaxshi holatda turibdi mana. Orqasini ham ochib ko'rib olamiz. Shumkasi ham bormi? Kraskasi ham suyaklarimiz hammasi butun. Mana yon taraflarimizdan to'liq ko'rinishlari. Orqa tomonimiz mana. Qoplari yo'q, hammasi. Hop, metanimizni ko'rsak, mana metanimiz balonlar hammasi yangi turibdi. Aha, narx qancha bo'lyapti endagi? 30 deyapman, kelishtirib beraman. 30 million narx qo'yishyapti, kelishsa bo'ladi avtomashinani. Variantiga kelishsa bo'lmaydimi? Variantga yo'q, narx kerak. Narx pul kerak o'sha. 1-2 oy kutaman, 1 oy. 1 oylar kutaman agar. Aha, 1 oy, 1 oylagacha ozroq yetmay qolsa kutib tursa bo'ladi faqat. Qayerdagi? Ulyanov Bansaniki. Ulyanov Bansaniki ekan. 99 lik nomer. Telefon nomeri 99 qoldi bilan. 565 0645 0645. Shumka bo'lganmi deydi eshikda? Shumka bo'lganmi o'shani? Faqat eshiklar shumka bo'lganmi? Suyaklar zakonlashtirib. Suyaklar hammasi zo'r qolib turibdi. Mana akalar yana Damas so'raganlar, 2001 yilda ishlab chiqarilgan Damas mana. Motor, xadavoy, zadniy moslar. Kraskalar ham asrodnaydan bo'lanlar.
45 milyon narxi jo varianti? Yo'q, variantga yo'q. Variantga yo'q. Narxi bo'lsa kelsa bo'ladi. Savdosini o'tirtirmoq, qanchagacha bo'lyapti endi? Savdo endi 34-35 o'tirib turibdi. 34-35 savdosi bo'lgan. Berilmagan. Endi DDS qanchadan o'tib kelsa bo'ladi? 38'dan tepa 40 atrafı olsa gelişse böyle. Telefon nömer? 99 kaldı bulan. 184 184 33 94 94.